Asal opa, ish davomingizda qiziq bo'lgan voqealarni aytib bering. Keling, bugun namoz o'qiy olmayotgan ayol haqida aytib o'tmoqchiman. Shunaqa voqea bo'lganki, qabullarimda tayyor kelgandilar. Tahorat qilaman, lekin joy namoziga borgandan oldin o'sha tahoratim buzilib qolardi. Va qabulimga kelganlarda butunli bu muammodan yechimini iltimos topib bering deb o'zlari so'raganlar. Men ularga, конечно, operatsiya tavsiya berdim. Butunlama bunaqa quturishlar, endi bu slingovo operatsiya deb aytiladi, lekin ular operatsiyadan qo'rqadilar. Shuning uchun biz Betel MCLlarni ularga tavsiya berdik. Betel MCL o'zida 6-chi muolajadan keyin hamma aytgan shikoyatlari уже hurmatli ayollar, bu muammoga shunchaki yuzaki qarab qo'ymanglar, chunki bu norma emas, bu oddiy muammo emas, uni zo'r yechimlari bor. Hozirgi paytda shunaqa Betel MCLdagi kreslolar bor, aytib 28 ming davomida bunday muammolarga yechim topamiz. Bu quyidagi raqamlarga murojaat qilsangiz va bu faqat bepul konsultatsiya bo'ladi. Sizda va siz yaqinlaringizda shunaqa muammolar paydo bo'lsa, yaqinlaringizga bu videoni jo'natib qo'ying va podpiska bosishni unutmang.